Namanganliklar ham endi maishiy texnikalarni arzon narxda xarid qilishadi, chunki arzonchi endi Namanganda. 29 oktyabr kuni soat 9:00 da yangi filialimiz ochilish munosabati bilan sizlar uchun ikkita syurpriz tayyorlab qo'ydik. Masalan, 8 kiloli Zifler kir yuvish mashinasini atigi 2 495 mingga xarid qilib olishingiz mumkin. Yana 10 yil garantiyasi bilan. 32 talik smart televizorimiz atigi 996 ming. Shu yerdagi havo choperlarimizni narxi super narxlarda 69 ming. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Hammasi 69 mingdan. 7 kiloli pol avtomatimiz narxi 978 ming. Пылесос imiz bo'lsa 499 ming. 210 litrli muzlatgichlarimiz 1 999 ming. Ferri gaz plitamizning narxi atigi 1 791 ming. Va bularni hammasi ochilish marosimiga kelganlar uchun. Ikkinchi syurprizimiz bu siz uchun 3000 taga yaqin katta va kichkina sovg'a yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shartlari doimgidek oddiy: bizning Namangan filialimizga kelib 500 ming so'mlik xaridni amalga oshirasiz va Instagram, Telegram sahifamizga obuna bo'lasiz. Keyin maxsus barabanni aylantirib 3000 ta sovg'adan biriga ega bo'lasiz. Bunaqasi har doim ham bo'lavermaydi. Sizni 29 oktyabr kuni soat 9:00 da arzonchi do'konimizda kutib qolamiz.